salom do'stlar hurmatli dostlar. foyda qilamiz kanaliga xush kelibsizlar hurmatli kanal dostlar, bugungi video roligimizda yana sizlarga internetda sarmoyasiz Bitcoin kriptovalyutasini ishlash mumkin bo'lgan yana bir ajoyib мультивалютный минутный kran bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'taman мультивалютный deganimizda do'stlar biz ushbu kran saytimizda ishlagan monetalarimizni yetti xildagi kriptovalyutada chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi misol uchun biz ishlagan monetalarimizni bitkoinda light koinda efiriumda dogi coinda xuddi mana shu tarzda yetti xil kriptovalyutada xohlagan kriptovalyutamizda chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi sayt manzili albatta video ostida bo'ladi xohlovchilar bo'lsa kirib ro'yxatdan o'tib ushbu saytimizdan ham sarmoyasiz ishlab ko'rishlari mumkin do'stlar sizlarga tavsiya qilmoqchi bo'lgan saytim coinho krani bo'lib biz ushbu saytda har 5 minutda adashmasam sarmoyasiz ravishda kriptovalyuta ishlashimiz mumkin bo'ladi saytda ish boshlash uchun albatta ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak bo'ladi va mana shu joydagi register yozuviga bosamiz yuqorida birinchi yo'lakka elektron pochtamiz manzilini ikkinchi yo'lakka loginimizni uchinchi to'rtinchi yo'laklarga parollarimizni kiritamiz ya'ni robert kapchasini terib avtorizatsiya yozuviga bosib saytdan ro'yxatdan o'tamiz do'stlar ro'yxatdan o'tib bo'lgandan keyin pastdagi avtorizatsiya yozuviga bosamiz yuqorida yozgan elektron pochtamiz manzilini va parolimizni mana shu joyga kiritamiz ya'ni Robert kapchasini terib olamiz Avtorizatsiya yozuvga bosib ish kabinetimizga tashrif buyuramiz do'stlar endi mana shu joy bizning ish kabinetimiz saytda birinchi qiladigan ishimiz do'stlar mana shu joyda повторно отправить yozuviga bosamiz va bizning elektron pochtamizga albatta xat jo'natishadi xatni ustiga bosib pochtamizni aktivlashtirib olishimiz kerak bo'ladi hozir elektron pochtamizga ham kiramiz do'stlar. Albatta, spam bo'limini ham qarab ko'rishimiz kerak bo'ladi do'stlar spam bo'limiga tushgan xat confirm email adres ustiga bosib pochtamizni aktivlashtirib olamiz pochtamizni aktivlashtirib olganimizdan keyin saytda birinchi pul ishlash bo'limi do'stlar mana shu joyda ruchnoy krран bo'limi ruchnoy кран bo'limiga kiramiz va mana shu joyda har besh minutda sarmoyasiz ravishda ishlashimiz mumkin bo'ladi kran bizga har kuniga yigirma besh marta imkoniyat beradi do'stlar kran bo'limidan bonus olish uchun albatta antibot kapchasini birinchi terib olamiz keyin ya'ni robot kapchasini teramiz va собрис военоград yozuviga bosib ro'yxat saytdan bonuslarimizni olamiz do'stlar endi mana shu ishni yana 5 minutdan keyin kirib mana shu joyda xuddi mana shu tariqada antibot kapchasini va ya'ni robort kapchasini terib larimizni ishlashimiz mumkin bo'ladi saytda albatta keyingi pul ishlash bo'limi do'stlar bu joyda avtomatik kran Avtokranlarni ishga qo'yish uchun albatta bizdan talab qilinadi shortlink bo'limi shortlink bo'limida reklamalar ko'ramiz va mana shu ko'rgan reklamalarimiz evaziga ham saytdan satoshlar ishlaymiz ham avtokran uchun energiyalar ishlaymiz va ishlagan energiyalarimiz hisobiga mana shu joydan avtokranlarni ham ishga qo'yib saytdan yana qo'shimcha ravishda daromad olishimiz mumkin bo'ladi bir minutda mana shu joyda kutib turganligimiz uchun do'stlar ya'ni avtokranni har minutda bizga bu yerda ko'rsatilgan bo'yicha adashmasam ikki satovschidan ishlab berib turadi do'stlar buning uchun albatta ko'proq saytda shortling bo'limida ishlashimiz talab qilinadi avtoкран bo'limi ham saytdagi qo'shimcha pul ishlash bo'limlaridir ushbu bo'limni ham albatta sizlarga tavsiya qilib o'taman do'stlar mana vaqtimiz ham tugadi va bizga hozir ikki satovchi taqdim etiladi xuddi mana shu tariqada avtomatik kranlarni ham ishga qo'yib saytdan yana qo'shimcha daromad olishimiz mumkin bo'ladi saytda albatta короткий ссылка bo'limi bor mana короткий ссылка bo'limida turli xildagi reklamalar ko'ramiz va energiyalar hamda sotuvishlar ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar ushbu bo'limni ham albatta tavsiya qilib o'taman saytda keyingi pul ishlash bo'limi ptc adres turli xildagi reklamalar ko'rib sarmoyasiz ravishda ishlash bo'limi hozirda kran saytimiz yangitdan ochilganligi uchun ushbu bo'limda reklamalar oz albatta keyinchalik reklamalar ham qo'shilib boradi bitta reklamani besh sekund yetti sekund ko'rganligimiz uchun mana bizga nol nol uch miqdorida ya'ni bir satoshi adashmasam berilarkan mana do'stlar reklamani ham ko'rib bo'ldik xuddi mana shu tariqada saytda reklamalar ochilgan vaqtida reklamalarni ham ko'rib qo'shimcha ravishda daromad olishimiz mumkin bo'ladi saytda keyin dasta bo'limini ham tavsiya qilaman saytda biz qanchalik ko'p mana shu kran bo'limidan shortli bo'limidan ishlasak mana shu bo'limdan ham bizga mana qo'shimcha ravishda yana sotolar va energiyalar taqdim etiladi do'stlar ushbu bo'limda ham qo'shimcha ravishda daromad olishimiz mumkin buning uchun albatta saytda ko'proq ishlashni tavsiya qilaman saytning albatta referalni programmasi ham bor mana shu joyda рефералы bo'limiga bosgan vaqtimizda ushbu bo'limdan o'z referaлniy ssiлкаmizni topishimiz mumkin bo'ladi saytga mana shu реферальный ссылка orqali yaqinlarimiz va do'stlarimizni taklif qilib ularning daromadidan o'n foiz miqdorda qo'shimcha ravishda daromad olishimiz mumkin do'stlar saytda ishlagan pullarimizni prib doska bo'limiga bosgan vaqtimizda mana shu joydan chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi bizga qaysi kriptovalyuta kerak bo'lsa ushbu kriptovalyutani mana shu bo'limdan chiqarib olamiz saytda pul chiqarish uchun Bitcoin da, Ethereum da, Dogecoin da, Litecoin, bitcoin Cash, dash Gigabyte, tron va Tether kriptovalyutalarda ishlagan valyutalarimizni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi menga albatta Litecoin kerak hozir Litecoin ustiga bosamiz kimdir bitkoinni xohlashi mumkin albatta bitkoinda chiqarib olishi mumkin saytda minimal pul chiqarish 001 sentni tashkil qiladi hozir mana shuni ham ko'ramiz 001 nol bir qanchaga liyhtcoinga teng ekan. saytda minimalni pul chiqarish Litecoin'da do'stlar 753 litoshini ellik uch litosni tashkil qilarkan bizga har 5 minutda kirgan vaqtimizda 005 biz har minut 5 minutda do'stlar ushbu saytdan uch yuz yetmish yetti litoshi ishlashimiz mumkin bo'lar ekan sayt ajoyib yangidan ochilgan va albatta yuz foiz to'laydi do'stlar saytni barchangizga tavsiya qilib o'taman hozir ushbu saytimizda ishlagan litoshlarimizni albatta chiqarib ko'ramiz sizlar bilan birgalikda buning uchun albatta fausit by lightcon tanlaymiz mana shu joyda hisobimiz o'zi avtomatik tarzda yozilgan bo'ladi pastga fausit biy mikrokashalogidan o'tgan elektron pochtamiz manzilini kiritamiz va изимать yozuviga bosamiz do'stlar mana do'stlar bizning fausit bay mikrokoshelogimizga besh ming bir yuz yigirma ikki litosh jo'natildi hozir katalogimizga ham kiramiz va ushbu valyutalar tushgan tushmaganligini tekshirib ko'ramiz do'stlar mana fausit bay mikrokoshelogimiz mana do'stlar coinshub saytidan albatta besh yuzi 5122 litoshi kelib tushdi sayt 100% to'laydi do'stlar saytni barchangizga tavsiya qilaman xohlovchilar bo'lsa bemalol kirib saytimizda ham albatta ishlab ko'rishlari mumkin xohlagan kriptovalyutada chiqarib olishlaringiz mumkin do'stlar xohlovchilar Bitcoinda, Ethereumda, Litecoinda va boshqa turli xildagi kriptovalyutalarda ishlagan monetalarimizni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi saytni barchangizga tavsiya qilaman ushbu saytimiz haqida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa albatta kommentariyada o'z fikrlaringiz va savollaringizni qoldirishingiz mumkin do'stlar shuning bilan qisqacha videoroligimizni yakunlayman galdagi videoroliklarda ko'rishguncha joningiz sog' bo'lsin do'stlar boringizga shukr. katta rahmat bizni kuzatishda davom eting